Ana mana reçikolatalarım. Güzellerim mana. Mana çıralı kılıp yağlap koydum bugünüm. Dilepe. Mana güzel ulitkalarım yaş karavasız mı? Çıralı karim. Mana maşına kakar konu bulagi mihar verin. Bula miharı cüde bileşadı. Mana sepiyana. Kecha bolachalarimga berdim. Kichkina bolacha ulitkalarga. Mana hozir kattalarga berdim. Mana yeyishdi ko'rasizlarmi? Ertaga ko'rsak, bundan ham ko'p yegan bo'lasiz. Mana kalsiy smesa alohida idishga qo'yinglar. Turfiga aralassa qurt bosib ketishi mumkin. Qurt bosishdan ehtiyot bo'linglar. Keyin har kuni cho'miltirmanglar. Har kuni cho'miltirish shart emas. Har kuni cho'miltirsanglar ham toshiga nakib bo'lib qoladi. Oq-oq bo'lib qoladi bandlari. Yorilishi boshlaydi. O'shaning uchun ham suv sep turish kerak bularga. Iloji bo'lsa, prem o'ziga sepmasdan, krishkasiga sepasizlar. I anaqani konteynerni chetlariga suv sepinglar. Chunki bular afrikanskiy ulitka deyiladi. Bular namlikni yaxshi ko'radi. Namli joyda juda ham maza qilib yurishadi. Keyin ko'chalar ildiroq paytida, mana kuzda, bahorda yomg'ir yog'adi, to'g'rimi? O'sha yomg'irga ham olib chiqinglar. Yomg'irga olib chiqsanglar juda ham bular xursand bo'lishadiki, o'shanda ko'rasizlar o'zingizlar. Hozir endi bizda yomg'ir yo'q, ko'cha salqin bo'lgani uchun men olib chiqmayapman. O'sha bahor, iliq bahorlarda, kuzlarda, iliq havolarda yomg'ir yog'gan paytida iloji bo'lsa bitta idishga qo'yib ochuv idishga tog'arachagami yoki konteyneri o'zigami to'rfsiz o'zini shuni olib chiqsanglar o'zi bir pas yayriydi bir soat ikki soat o'sha yerda qarab boshqa qayerga ketib qolmaslik uchun keyin yana konteyneriga solib qo'yasizlar bular juda ham yaxshi ko'rishadi namlikni.